بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد الله سبحانه وتعالى إذن بلان نوبتاكي سوال جواب صفاتمزد باشلايمز الله سبحانه وتعالى شو مجلسمزد حمامزد منطقة لغسن سورة قلامز Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ustoz, bugungi majlisimizga kelgan savollarni o'qib eshittirishni boshlaymiz. Alloh taolo so'zga quloq tutib, uning eng yaxshisiga ergashadigan bandalaridan qilsin. Allohumma amin. Ustoz, yaqinda qizimni uzatdim. Kuyov dindor oiladan. Kuyov bir xonadonda aka-ukalari bilan yashaydi. Qizim qayin og'alari borligida tashqariga chiqmasligi yoki ro'mol va niqobda chiqishi qaynona va qayin og'alariga yoqmayapti. Kuyov ham ikki o't o'rtasida. Kelin qaynog'alarini xizmatini qilishi vojibmi? Kelin qayin tarafni rozi qilish uchun nomahram qayin og'alari bilan bir dasturxonda o'tirishi kerakmi? Yoki eridan alohida sharoit talab qilishga haqlimi? Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah wahda va salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'd. Bu muammo hozirgi paytda ko'pchilik oilalarda uchraydigan muammo. O'zi aslida dindor oila deyilyapti. Kelin bo'lib tushgan ayol kishi, kelin bo'lib tushgan oilani dindor oila deyilyapti. Shuni dindor bo'lishiga qaramasdan mana bu islomga zid bo'lgan holatlar harigacha davom etayotgani ko'p kuzatilyapti. Aslida bu yerda hozir asosan savolning ikkita jihati bor. Birinchi jihati ayol erini yaqinlari, aka-ukalari, onalari, qaynona, ya'ni qaynona qaynotalarini xizmatini qilish vojibmi yoki vojib emasmi? Ular bilan birga turmayman yoki ularni xizmatini qilmayman desa bo'ladimi? Ayolni haqqi bor, menga alohida joy qilib bering deyishga. Ayni mana shu narsadan hozir muammo kelib chiqyapti. Ular borida tashqariga chiqmay turish, mabodo chiqishga to'g'ri kelsa ham hijobda yoki niqobda chiqsam ularga yoqmayapti deyilyapti. Bu endi mo'min kishi Allohning hukmiga taslim bo'lmay, iloji yo'q taslim bo'lish kerak. Allohning hukmi bu. Ya'ni erni aka-ukalari yoki aka-ukasini bolalari va hokazo ayol kishi uchun nomahram sanaladi. Xuddi tashqaridagi begona erkak kimu, bu erini akasi ukasi kim farqi yo'q. Ya'ni shariatda bu mahram hisoblanmaydi, nomahram hisoblanadi. Shunday bo'lgandan keyin begona erkaklardan qanday chetlanish kerak bo'lsa, ular bilan bir dasturxonda o'tirish ayol kishini joiz bo'lmasa, erini aka-ukalari bilan ham bir dasturxonda o'tirishi joiz emas. Faqatgina erini yaqinlaridan kim mahram hisoblanadi? Erini otasi. Agar boshqa ayolidan bo'lgan farzandlari bo'lsa, erini boshqa ayoldan bo'lgan farzandlari mahram hisoblanadi. Ammo boshqa erkak bo'lgan qarindoshlari, masalan, erini aka-ukalari yoki amakilari, amakilarining o'g'illari, aka-ukalarining o'g'illari va hokazo bular hammasi nomahram hisoblanadi ayol kishi uchun. Demak, begona erkakdan qanday chetlanish kerak bo'lsa, ulardan chetlanish kerak. Ularga yoqmayapti deyishi bu ajoyib, subhanalloh. Ya'ni musulmonlikda, mo'minlikda da'vo qilib, keyin ayol kishini mana bu tarzda shariatga amal qilishi xonadon ahliga yoqmayapti deyish to'g'ri kelmaydi bu. Alloh subhanahu taolo Ahzob surasida aytadiki: "Va ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allohu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim." Na mu'min kishi va na mu'mina ayolga o'zlarida ixtiyor bo'lishi mumkin emas, agar Alloh va rasuli bir ishga hukm qilgan bo'lsa, bir hukm chiqargan bo'lsa, ularni ixtiyor bo'lishi mumkin emas. Men buni qilamanmi, qilmaymanmi degan ixtiyor bo'lmaydi mu'min kishi. Nima uchun musulmon deb ataldi? Shu Alloh va rasulining hukmiga taslim bo'lish kerak bo'lganligi uchun musulmon deb ataldi. Xuddi asrga tushgan kishini orqasidan miltiq tirab, qo'lini ko'targan holatda o'nga yur desa o'nga yuradi, chapga yur desa chapga yuradi, o'tir desa o'tiradi, tur desa turadi. Ixtiyor o'zida bo'lmaydi. Ya'ni mu'min kishi men musulmonman dedimi, Alloh va rasulining amrini oldi, men taslimman degani bu. Qo'l ko'tarib nima desa shuni qilaman degani. Demak, bu shariatimizni buyrug'i bu. Birga o'tirish va hokazo bu narsadan shariatimiz qaytargan. Demak, men birga o'tirmayman, ular bilan birga bo'lmayman desa haqqi bor. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki: "Iyyakum min dukhul ala an-nisa." Ayollarning oldiga kirishdan ehtiyot bo'linglar. Dedi. Shunda ansorlardan bittasi: "Ya Rasululloh, ara'aytal hamu?" Erni qarindoshlar haqida nima deysiz deganda, "Qala al-hamu al-maut" dedilar. Erni qarindoshlari bu o'lim dedilar. Ya'ni hamu degani o'sha qayin, qaynog'alari
Yerine şu namahram bugün, ayol kişi için namahram bugün karındaşlar nazarda tutuladı. Yani bunu ölüm de yaptı. Ne için ölüm değildi dese, çünkü aynı şu karındaş da, yani yerine karındaşları da Katar Kuprak, Begona'ya karagandı. Ne ki? Çünkü ayol kişinin aldığı, taşkardan Begona adam kirse ama başkaça karaydı. Guman bilen karayı başlaydı, Begona adam kirip çıkıp yürüp de dedi. Lakin yerine ülkesi, akası kese, hay, akasını yok, akasını ziyaret edip de dedi. Ha bu ayol kişinin aldığı eri yok da, başka yok da, mesela yerine akası, ülkesi kira degen bulsa, hiç kim bunu guman bilen karamaydı o hakeza, neticede hocam asiyet ki başka ki günah kabir akılış kese bu kalışı mümkün. Çünkü Resulullah sallallahu bundan kaytardılar. Demek bu nersege köp ailelerde örgenip kalıngan, adli nersi bu kogan, bir gün oturup başa kılıp, nasıl konusunda oturuşu. Bu nersege etibar karatçı kere, o caizmez. Yani ayol kişinin nerseden başlar çıkıyor hakkı var. Menge Allah'a da cevabı verin ya ki bar bugün takdirde min çıkmayayım ben deyişke hakkı var. Bu birinciden. Yani ikinciden hizmetini kılış farz mı diye yaptı ya ki hayal kişinin burçu mu diye yaptı. Yok burçumaz. Yani erge hizmet kılış meselesi erge hizmet kılış gereği. Lekin erine yakınlarına hizmet kılışke bu şeriat buyurmak ayolge. Bu onu vacibimez. Hatta ne fakat erine eke ülkeleri yerine anası, ata anası gibi hem hizmet kılışı ayağını şer'an vacibmez. Şer'an vacibmez aslında. Lakin biz de urfumuzda başka da indi kelin üyede hizmet kıladı ve hakeza elbette yerine razı kılamadı ve hizmet kıladı yani yakşı dediğimiz hakeza. Lakin vaciblik cihetten vacibmez. Hüddü onge şeriyetteki bir büyürüğünü terkili yaptı deyip kararmasızlık gereği. Demek madami ki özü hizmet kılışı vacibmez iken bulubam kaynınlar var peyti de çıkmayman diyekken bosa demek kılış gerek ayolun hakkı var. Şimdi hizmet kılaman deyip dururken bosa onge şarait yaratıp veriş gerek. Yok ki hiç olsa Romalda çıkıp bosa hem işimini kılaman diyekken bosa onge karşılık kursatmasını kereyi buladı. Haliyem şu Romalda bosa hem çıkıp hizmetini kılıyken bosa o ayol yakşılık kılıyken buladı. Yani bu ayoldan bugün yakşılık yerini razı kılış için, razılığın topuş için kılıyken yakşılık buladı. Çünkü bunu iki ala taraf hem raya kılış gereği. Yani elbette erini, karındaşları, aka ukaları, yoki ota onaları bu narsani to'g'ri tushunish kerak bu shariatni hukmi bu. Aytganimizdek bu ayol xuddi ko'chadagi begonalar bilan qanday o'tirishi harom bo'lsa, xuddi shunday erini aka ukalar bilan o'tirishi ham xuddi shunday harom. Alloh alam. Navbatdagi savol. Ustoz, biz Xitoydan erkaklar kiyimini keltirib sotamiz. Kiyimlar ba'zi boykot qilingan firmalar nomidan yasama, poddelka bo'lib chiqadi. Ya'ni bu kiyimlarning asl firmalariga mutlaqo aloqasi yo'q. Bu kabi mollarni sotish boykotga amal qilmaslik sanalmaydimi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu salatu vassalamu ala man la nabiyya ba'dih, ma ba'd. Bu boykotga amal qilmaslik sanalmaydi. O'zi aslida boykot nima uchun qilinyapti? Ayni o'sha kofirlarni, musulmonlarga qarshi jang qilayotganlarni moddiy yordam berib turganlarga bir nima bo'lmasin, hissamiz tegmasin, shularga yordam bo'lib qolmasin deb qo'ldan kelgancha o'sha har bitta musulmon o'z hissasini qo'shsin, o'shalarni tijorati yurmasin va hokazo deb turmasdan boykot qilishga targ'ib qilinyapti. Endi bu agar asli o'sha boykot qilingan nimalar bo'lmasa, firmalar bo'lmasa va hokazo, demak ularga foyda bormayapti. Demak bu jihatdan muammo yo'q. Lekin muammo qaysi jihatdan? Boshqa jihatdan muammo bor. Ya'ni buni soxta qilib, o'sha boshqa mashhur bir firmalarni yoki hokazo brendlarini soxtalashtirib, uni keyin oldi sotdi qilish bu joiz emas deyishgan ulamolar. Chunki bu brendlar ham moddiy bir nima hisoblanadi, moliyaviy haq hisoblanadi, uni qiymati bor bozorda. Qiymati bor. Masalan, shuni mabodo sotadigan bo'lsa, uni ma'naviy haq deb qo'yishadi. Xuddi mana kitob yozsangiz, kitob ta'lif haqqi deb qo'yishadi va hokazo shunga o'xshab ulamolar buni ma'naviy haq deb bilishgan va uni bozorda narxi bo'lganligi uchun beruxsat foydalanishi va hokazo joiz emas deyishgan. Mana shu e'tibor bilan bo'lmaydi. Bu birinchi jihati. Ikkinchi jihati odamlar uni agar shu asli firmani moli deb olayotgan bo'lsa, ularga ham bir yolg'on bo'lib qoladi. Bu tarafi bor, ya'ni o'zi avvalambor aytganimizdek ulardan ruxsat so'ramay ularni brendini ishlatayotgan bo'lsa, bu birinchidan. Ikkinchidan odamlarga shu yolg'on narsa sotayotgan bo'ladi. Endi odamlar ham biladi bu arzon narsa asli emasligini, odamlar ham biladi desangiz u mayli, odamlar bilaru, lekin baribir olib kiyib yurishda hamma ham ajrata olmaydi. Bu aslimi asli emasmi, baribir o'shani olib yuribdi, boykot qilmayotgan ekan, shuni olib kiyib yuribdi yoki deb o'sha ko'tarib yurishi shu alomatini va hokazo
belgisini, brendini, başkasını, yəni kimlərini kiyib yürüyüşü, göyək ki, uşağını boykot qılmasdan, haqiqi əslisini kiyib yürüb tövlə boykot qılmayabdı deyəndimi, bu ladı adamların nazıdı. Mənə bu cəhətdən çətləngən yaxşı, bu soxta yasam ənimələrini aldı sattığını doxta çıxırıb uladı musulman kişi. Mənərsə caizməz. Allahu alam. Nəbətdəki səval. Üstaz, avtohalokatda vəfat etgan kişinin hükmü qanday bo'ladi? Bu kabi kişilər ham şəhid sanaladimi? Bismillah, elhamdülillah, vahdə, salatu, salamu, ala, mənlə, nəbiyyə, bədə, məbəd. Avtohalokatda ölgən şəxslər şəhid sanaladimi, yox mu? Bu, bu arasında zamanımız ulamalar ixtilaf qılışkən, ayrım ulamalar şəhid hükmü kirədə deyənlə var. Çünki hədistə, Allah yolunda şəhid bugən kişidən təşqəri həm şəhidlər varlığı aytilgən. İmam Əbu Davud rahiməhullah sunanlar da rivayət qıladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etdilər ki, Əş-şəhadətü səb'ün sivəl qatli fi səbirilləh. Allah yolunda qatıl qılınçdan təşqəri, yəni 7 şəhidlik var, deyənlər. Şunlardan, Əl-mət'unu şəhid, Əl-ğariqu şəhid, Və sahibu zətil cəmbi şəhid, Əl-mabtunu şəhid, Və sahibu l-hariqi şəhid, Vəl-ləzi yəmutu təhtəl hədmi şəhid, Vəl-mər'atü təmutu bi cəm'in şəhidə. Yəni bu 7 kimlər? Birincisi, vabada ölgən şəhid deyilgən. Vaba kəsəlliki səbəbli ölgənlər şəhid deyilgən. Suga harq bulub ölgənlər şəhid. Zatil cəmdən ölgənlər həm, zatil cəm kəsəlliki səbəbli ölgənlər həm şəhid deyilgən. Qarın kəsəlliki bilən ölgən şəhid. Küyüb ölgən həm şəhid. Qulagənlər sənin asıda qalıb ölgən həm şəhid. Hamilə sütfəyli ölgən ayal həm şəhid. Yəni fərzəndini tuğayatıb, şutuğuş əsnasıda vəfat etkən ayalını həm şəhid deyilgən. Demək mənə bu, it taifə kimsələr həm şəhid xüsablanadı. Yəni Allah yoludəki cəngdə vəfat etkənlər əsasi şəhid şülər. Dünyayı və axirətdə şəhid, şəhid hükmündə bu gənlər şülər. Ləkin mənə bu, it taifə axirətdə şəhiddi savabını aladı. Ləkin dünyada şəhidlərdək muamilə qılınmıydı. Qaysı mənada dünyada şəhidlərdək muamilə qılınmıydı deyəni. Yəni bu, mabada şu halətdə vəfat etsə, yuğuladı, buradakı cənazı oxuladı və həkəzə. Amma həqiqi şəhid Allah yolunda mərakədə cəngdə şəhid bolğanlar ixtilaflı məsələ, ixtilaflı ola yolmaydı, lakin cənazı oxuladı, oxulmaydı mı? İxtilaflı məsələ, bəzi oxuladı dedi, bəzi oxulmaydı dedi. Lakin mənə bu 7 təyifə etkənimizdik, axirətdə şəhid hükmünü aladı bunlar. Xoş. İndi avtohalokatda ölgən bittə açıq zikr qılınmadı, lakin nəmgə qaysını asti kirişi mümkün deyən bəzi ulamalar Oşa qulagan narsani ostida qolib o'lgan kishi shahiddir. Vayronani ostida qolib bir devor qulab, va hokazo zilzilalarda, boshqalarda uy bosib qolib, masalan, shu vayronalarni ostida qolib ketganlar aynan shunga tushadi. Endi avtohalokatlar uchun nima vafot etganlar ham shunga kiradi degan ulamolar bor endi. Bu ijtihod endi umid qilinadi, lekin shunda ham nima deyilmaydi? Shu avtohalokatda o'lganlar bo'ldi, shafalon shahid ekan deb aytilmaydi. Narjulahumush shahada. Ya'ni ularga shu shahid bo'lib o'lgan bo'lsa kerak deb umid qilamiz deb aniq bir shahid deb tayin qilinmaydi-yu, lekin shahid bo'lish umid qilinadi deyiladi. Shu yerda yana bir eslatib o'tish kerak. Gohida shu avtohalokatda vafot etganlar ular o'zlari sababchi bo'lgan bo'lsa-chi, juda ham haddan tashqari tezlikda ketayotgan bo'lib yoki o'sha rioya qilinish kerak bo'lgan qoidalarga rioya qilmaganligidan va hokazo. Bu kerak bo'lsa o'zini o'ldirgan hukmiga ham kirib qolish mumkin gohida ba'zi holatlarda. Masalan, o'ta katta tezlikda ketyapti yoki ba'zilar ataylab Arabistonda ko'p bo'lardi, yoshlari ataylab tez mashinani qayta-qayta aylantirib, masalan, hech qanaqa bir foydasi yo'q bo'lgan shunchaki o'yin boshqa maqsadda qilib keyin o'lib ketganlar, masalan, ular shu holatda o'layotgan bo'ladi-yu, lekin aytganimizdek, bular qaytaga aksincha o'zini-o'zi o'limiga sababchi bo'lib qolgan bo'lib, u jihatdan qayta gunohkor bo'lib qolishi mumkin. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, jamoat namozida imom quloq qoqqandan keyin muqtadi ham quloq qoqib imomga ergashadi. Ba'zida oldingi safda joy bo'shab qoladi. Shunday paytda muqtadi qo'li bog'langan holda o'sha bo'shagan joyga o'tsa namozi buzilmaydimi? Bismillah, alhamdulillah, vahdah, salatu, salamu ala manla nabiyyi, ba'da hamma ba'd. Jamoat namozida mabodo oldingi safda joy bo'shab qolsa orqa safdagilarni oldinga o'tishi joiz inshaalloh, bu bilan namoz buzilgan bo'lmaydi. Hatto ba'zi ahli ilmlar shaxsiy rahmatulloh afzali shu oldinga o'tib, shu oldingi safni to'ldirgan afzal deganlar.
Xoh farz namozda bo'lsin, xoh nafl namozda bo'lsin, buni farqi yo'q. Chunki namozni foydasi uchun harakat qilish bu mustahab amal hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tahajjud namozini o'qish uchun turganlarida Ibn Abbos radhiyallohu anhu kelib chap taraflariga turadilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aslida ikkita kishi namoz o'qisa biri imom bo'lib biri iqtido qilib o'qisa, iqtido qilayotgan kishi o'ng tarafda turadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu kelib chap tarafga turganlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam olib orqa taraflardan o'ng tarafga o'tkazib qo'ydilar. O'ng tarafga o'tkazib qo'ydilar. Mana bu namozni ichida turgan holatda harakat qilinyapti. Nimaga? Chunki safdan noto'g'ri turib qolganligi uchun. Mana shu o'xshash hadislarni dalil qilib ulamolar, demak, oldingi saf ham ochib qolsa, saflar jips bo'lishga buyurilgan shariatda va hokazo, shu orada ochiq joy qolib ketmasligi uchun oldingi o'tishi bo'lib ham bu, masalan, ochilgan joy birinchi saf bo'lsa, orqada turgan odam ham birinchi safga o'tay, ham safni ulash maqsadida oldinga o'tadigan bo'lsa, namoz buzilgan bo'lmaydi. Bu joiz hisoblanadi. Lekin Shayx Sami aytganlarki, agar undan oldingi safda ham joy bo'lib qolsa-chi, unga ham ikkinchi marta o'taveradimi? Ya'ni 2-3 saf oldin yoki 4-5 saf oldinga ham o'tib ketaveradimi? Mana bu masalada yo'q deganlar. Ya'ni bitta saf masalan o'tsa o'tsin. 2-ta, 3-ta saf, ya'ni ko'p harakat qilish birdaniga namozning ichida ko'p harakat qilish bo'lmaydi. Ammo masalan, birinchi rakatda turibdi, oldingi saf ochilib qoldi, o'tdi. Keyin 2-chi, 3-chi rakatda yana uni oldingi saf mabodo bir bo'shab qolsa o'tishi joiz. Ya'ni ketma-ket bo'lmaslik kerak dedi. Agar keyingi saflarga ham o'tishga to'g'ri kelsa, birdaniga bo'lmasin. Ammo orada keyingi rakatlarda orada uzilish bo'lgan holatda keyin o'tsa keyingi safga uni zarari yo'q dedilar. Mana shu savol munosabati bilan namozda harakat qilish holatlarini aytib ketsak. Namozda harakat qilish gohida vojib bo'lishi mumkin. Ya'ni albatta bitta harakatdan murod hozir namozda bo'lmagan harakat. Ya'ni ruku, sajda yoki tashahhudda masalan ishora sabbaba qilish, bular namozda ichida o'zi namozda dalillarda kelgan harakat. Lekin namozda turib namozdan tashqari harakat qilish, namozda bo'lmagan harakat qilish, hatto harakatlarni qilish hukmi nima desa, ulamolar shu 5 qismga bo'lishgan. Gohida vojib bo'ladi, gohida mustahab bo'ladi, gohida harom, gohida makruh, gohida muboh bo'ladi. Xo'p, qachon vojib bo'ladi? Agar namozni sahih bo'lishi shu harakat qilishga bog'liq bo'lib turgan bo'lsa, bu harakat vojib bo'ladi. Masalan, namozni shartlarini ado qilish uchun va hokazo shunga o'xshagan holatlarda harakat qilish vojib bo'lib qoladi. Masalan deylik, bir kishi namozda turibdi, birinchi rakatda, ikkinchi rakatda ustidagi kiyimda najosat borligini esiga tushib qoldi yoki ko'rib qoldi. Masalan, kiyimida najosat bor ekan. Najosat bilan namoz o'qish joiz emas. U bilmagan holatda yoki esdan chiqib ketgan holatda, hali ko'rmasdan turib yoki esiga tushmay turib o'qisa muammo yo'q edi. Mabodo o'sha holatda to'liq namozni o'qib bo'lgandan keyin ko'rganda ham ha namoz o'tdi derdik. Najosat masalasida. Lekin namozda turib ko'rib qolsa yoki esiga tushib qolsa va bu faqatgina ustki kiyimida bo'lsa, masalan, ustki kiyimini yechib yuborib, avrati ochilmagan holatda keyin namozda davom etish imkoni bo'lsa, nima qilish kerak bo'ladi? Albatta shu namozda turgan holatda bo'lsa ham kiyimini yechib qo'yib namozni davom ettiraveradi. Bunga dalil Imom Abu Davud sunanlarida rivoyat qilgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir safar namozda turib oyoq kiyimlarini yechadilar. Keyin uni ko'rgan sahobalar ham namozda turib oyoq kiyimlarini yechishadi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namozni tugatgach, nimaga oyoq kiyimlarni yechdinglar desa, ya Rasululloh, sizni yechganingizni ko'rib biz ham yechdik dedi. Shu darajada ular Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ergashishgan. Endi Rasululloh nimani qilayotgan bo'lsa, shu ergashish kerakligini bilib, ayni shu ishni qilishgan. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sabablarini aytdilar. Men namoz o'qiyotgan paytimda Jibril alayhissalom kelib, oyoq kiyimimda najosat borligini xabar berdi, shuning uchun yechdim deganlar. E'tibor bersangiz, mana bu hadisdan bir qancha foyda olinadi. Shulardan bittasi oyoq kiyimini namozda turib yechyapti. Xo'p, Jibril alayhissalom xabar berguncha shu najosat bo'lgan oyoq kiyimda o'qidi-ku, deyilsa, demak, esdan chiqargan holatda o'qib qo'ysa namoz durust bo'lar ekan. Xoh namoz tugatgan bo'lsin, xoh namozda asnosida esiga kelgan bo'lsin, keyin esiga kelsa muammo yo'q. Ya'ni shu paytgacha bir rakat, ikki rakat o'qib qo'ydi, shu najosat bo'lgan kiyimni o'qib qo'ydi-ku, qaytadan boshlasin demaymiz. Shu joyda yechib davom ettirib ketaveradi, xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davom ettirib ketganlaridek. Demak, namozda turib oyoq kiyim yechish hozir namozdagi harakat emas, mana bu vojib bo'lgan harakatga kiradi. Yoki musofirsiz keldingiz, qaradingiz, masalan ijtihod qilib qibla shu tarafda bo'lsa kerak deb boshladingiz. Aslida qibla orqa tarafda ekan, xato ijtihod qilgan ekansiz. Keyin boshqa birov kelib
qibla orqadayken dedi. Siz namozda mesela ikinci rekatta turibsiz, üçüncü rekatta turibsiz. Mana shunday holatda nima qilasiz? Shu namozda turgan joyingizda orqaga qiblaga qarab davom ettirib ketasiz. Mana bu harakat namozdan tashqari harakat, lekin vojib bo'ladi, chunki bilganingizdan keyin endi davom etsangiz namoz botil bo'ladi. Demak, namozni sahih bo'lishi uchun bog'liq bo'lib turgan harakatlarni qilish endi nima bo'ladi? Bu vojib bo'lgan harakat hisoblanadi. Uni qilmasa namoz botil bo'ladi. Bu birinchi holat. Gohida mustahab bo'ladi. Qachon? Agar namozdagi mustahab bo'lgan amalni bajarish uchun bir harakat qilish kerak bo'lsa, bu endi nima? Mustahab bo'ladi. Masalan, deylik, safda tekis turish mustahab. Safda tekis turish mustahab. Shunga ko'ra kimdir masalan safda yonidagilardan yo oldinga chiqib qolgan bo'lsa, yo orqaga chiqib qolgan bo'lsa, mana ozgina oldinga siljish yoki orqaga siljish safda turgan joyda, mana bu mustahab bo'ladi. Yoki yonidagini ko'rdi, oldinga ancha chiqib ketgan ekan, ozgina ishora qilib orqaga o't deyish yoki oldinroq o't deb masalan ishora qilishingiz. Yonizdagi xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ibn Abbos radhiyallohu bu tarafga o'tganlardek, mana bu mustahab bo'lgan nima deyiladi? Mustahab bo'lgan harakat deyiladi. Xuddi shunday mana namozda oldingi saf ochilib qolsa o'tish ham ayni mana shu qismga tushadi. Namozda mustahab bo'lgan harakatga misol bo'ladi. Gohida harom bo'ladi. Bu qachon? Zaruratsiz ketma-ket ko'p harakat qilsa. Mana shu 3ta sifat. Zaruratsiz ketma-ket ko'p harakat qilsa namozi botil bo'ladi. Hech qanaqa zarurat yo'q. Ketma-ket ko'p harakat qilyapti. Masalan deylik, kimdir namozda cho'ntagidagi masalan telefonni olib, kimgadir xat yozgan bo'lsa, shunga javob berib yuboray deb o'tirib, javob berib boshqa qilib nima qilib ketsa, bu namoz botil bo'ladi mana bu. Va bu narsa takrorlansa masalan, ketma-ket hech qanaqa zarurat yo'q. Mana bu holatlarda namoz botil deyiladi. Xo'p, endi zaruratda bo'lsa-chi? Masalan, bunga nima misol bo'ladi? Zaruratdagi misol inson kofirlar bilan jang paytida bo'lsa. Namoz vaqti o'tib ketyapti. Shu paytda Alloh subhanahu taolo aytgandek, fa in khiftum farijalan aw rukbana. Agar xavf holatda bo'lsanglar, piyoda bo'lsa ham, ulovda bo'lsa ham namoz o'qiveringlar deb buyurdi. Demak, piyoda yurib ketyaptimi, ulovdasizmi, masalan, otda va hokazo yoki mashinadami, mana shunaqa holatlarda nima qilish mumkin? O'qish mumkin. Endi mashinada qachon masalan dushmandan qochyapsiz, to'xtab bir joyda o'qib olishda iloji yo'q, dushman yetib oladi masalan. Shunday paytlarda mashinada bo'lsa o'qiysiz, va hokazo. Mana bu zarurat bo'lganligi uchun bu ko'p harakat namozni buzmaydi. Keyin zaruratsiz ketma-ket deyapmiz. Ammo masalan birinchi rakatda masalan do'ppisini to'g'irlab qo'ydi, hech qanday zaruratsiz deylik. Ikkinchi rakatda yana bir soatiga qarab qo'ydi va hokazo. Shunga o'xshagan orada uzilish bo'lgan holatda harakat qilsa, bu makruh bo'ladi-yu, lekin namoz botil bo'lmaydi. Ketma-ket ulanib ketsa, harakatlar bir-biriga ulanib ketsa, namoz botil bo'ladi dedi. Va ko'p deyapmiz. Ko'p harakat qilsa, oz harakat buzmaydi. O'sha hech qanaqa ehtiyoj yo'q. Soatga qarab qo'ydi yoki qimirlatib qo'ydi masalan, kiyimini arablar bo'lsa masalan, o'zini ro'molini yelib qo'yadi masalan. Mana bu zaruratsiz, hech qanaqa ehtiyoj yo'q, zarurat yo'q, lekin ko'p emas. Shu bir marta masalan yelib qo'ydi yoki bunday qarab qo'ydi, ko'p harakat deyilmaydi. Mana bu endi makruhga misol bo'ladi. Keyingi qismga makruhga misol bo'ladi. Ammo boyagi 3ta shart topilsa, zaruratsiz ketma-ket ko'p harakat qilsa, namoz botil bo'ladi. Endi ko'p harakat qachon ko'p harakat deyiladi? Nechta harakat qilsa ko'p harakat deyiladi? Ba'zilar 3ta harakat degan. 3ta harakat degan ayrim ulamolar yo'q, bu 3ta harakat bilan belgilamaymiz. Chunki bu ochiq hadislarda, dalillarda kelmagan. 3ta bo'lsa namoz buziladi, bo'lmasa yo'q degan bir ochiq dalil yo'q. Shunga ko'ra ko'p harakatni nima bilan belgilaymiz? Urfga qarab. Ya'ni bunday qarab turib, tashqaridan qaragan odam namoz o'qmayapti deb bu kishi deydigan o'yga borsa, namoz botil bo'ladi dedi. Aytganimizdek, cho'ntagidagi masalan pulni tushirib qo'ydimmikan deb namozda turib esiga kelib qoldi, cho'ntagi pulni chiqarib sanayapti masalan. Namozda turib sanayapti. Tashqaridan qaragan odam bu namoz o'qiyapti deydimi? Yo'q. Demak, mana shunga o'xshagan holatlarda namoz buziladi deb aytamiz deydi. Xo'p, demak, vojib, mustahab, harom bo'lishini aytdik. Makruh bo'ladi qachon? Oz harakat ehtiyojsiz bo'lsa. Aytganimizdek, hech qanaqa ehtiyoj yo'q. Shunda ham harakat qilsa, bu endi makruh deyishgan ulamolar. Muboh bo'ladi qachon? Ehtiyoj bo'lganda oz harakat qilish bu muboxga kiradi. Ehtiyoj bo'lish, masalan, bir kishini tanasi qichidi, masalan, qashimoqchi.
agar namozda qashinmasa xushuni yo'qotadi masalan. Yoki pashsha kelib masalan bezovta qilyapti, shuni masalan uchirib yuborish uchun, masalan pashshani haydash uchun. Agar bo'lmasa xushuni buzyapti masalan, namozda bemalol turolmayapti. O'shanday paytda masalan pashshani haydasa yoki qashinsa masalan ehtiyoj bor va oz harakat, mana bu endi nima muboh deyiladi. Bu joiz bo'lgan harakat bo'ladi. Demak, mana shu 5 qismga bo'linadi. Savolda aytilayotgan holat bu o'sha mustahab bo'lgan harakatga kiradi. Namozni foydasi uchun, safni ulash uchun oldingi safga o'tsa, uni zarari yo'q, vallohu alam. Endi o'tgan paytda oyog'ini yerdan uzmagan holatda o'tish kerak degan shartlar masalan qo'yilmagan, unaqa narsa yo'q. Aytganimizdek, yoki ayni shu oldingi safga bitta xatlab o'tish kerak. Ya'ni mabodo ikkita bo'lib ketsa namoz buziladi degan unaqa bir qaydlar ochiq kelmagan. Bo'ldi, bu bitta saf oldinga o'tish, masalan 2 qadam bilan o'tadimi, 3 qadam bilan o'tadimi, oyog'ini yerdan uzadimi, uzmaydimi, undan qat'iy nazar inshaalloh bu nimani foydasiga bo'lganligi uchun mana bu cheklovlarga bir ochiq bir dalil kelmagan. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, otam to'satdan vafot etdi. Qanday amallar qilsam u kishining gunohlari kechiriladi? Solih farzand vafot etgan ota-onasiga qanday yaxshiliklar qilishi mumkin? Batafsil tushuntirib bersangiz. Bismillah, alhamdulillah, vahdahu vassalatu vassalamu ala man la nabiyya ba'da amma ba'd. Xo'p, otam to'satdan vafot etdi deyapti. Shunaqa o'lim to'satdan keladi. Ya'ni g'oliban o'lim to'satdan keladi. Yani, to'g'ri, o'zi yaxshi bir joyga borib, o'lim to'shagida ancha vaqtdan beri bemor bo'lib, kasal bo'lib yotganlar, endi g'oliban vafot etsa kerak, vafot yaqinlashib qoldi degan gumon bo'ladi endi shularga nisbatan. Lekin ko'pincha ko'p odamlarga nisbatan o'lim to'satdan keladi. Shuning uchun doim inson o'limga tayyor bo'lishi kerak. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ Alloh subhanahu taolo nima dedi? Faqat musulmon bo'lgan holilarda jon taslim qilinglar deyilgan. Bu qaysi ma'noda? Insonning o'zini qo'lda emas, lekin doim islomda bo'linglar. Qachonki o'lim kelsa, musulmon holatda kechinglar uchun deyilgan. Shuning inson har qanday holatda tayyor bo'lish kerak. Ba'zi salaflar aytar ekanlarki, agar ertaga vafot etasan desa, kunlik rejamga ziyoda qiladigan boshqa amalim bo'lmaydi der ekan. Chunki o'zi kunini hammasini oxiratga tayyor bo'lgan holatda shu rejalar bilan to'ldirib qo'ygan. Mabodo ertaga vafot etasan deb qolsa, buni o'zgartira olmayman kunlik rejamni deydigan salaflardan ba'zi solih kishilar bo'lgan. Endi hozir bizda o'zimizga mabodo ko'pincha mana bemorlar yoki boshqalar bo'lsa, buni hech qancha umri qolmadi, 2 haftalik, 1 oylik yoki qanchadir umri qoldi deb masalan taxmin qilib aytsa, umuman hayoti o'zgarib ketib qoladi. Butun bo'ldi, masalan ishlarini harom ishlar bo'lsa yig'ishtirib, boshqa qilib va hokazo. Mana bu narsa har qanday holatda inson tayyor bo'lishi kerak. Ha, pensiyaga chiqsak keyin tavba qilaman, keyin boshlayman yoki boshqa qilaman deyish inson bilib bo'lmaydi. To'satdan keladi. Hammamizni hujjatimizda tug'ilgan kunimiz yozilgan bilan, lekin qachon o'lishimiz yozilmagan. Qachon o'lishimiz yozilmagan, bu to'satdan keladi. Shuning inson bu narsaga tayyor bo'lishi kerak. Xo'p, endi o'tdi deyilyapti. O'tgandan keyin nima qilsak bo'ladi? Haqiqatda ota-onaga yaxshilik qilishga buyurilganmiz. Qo'ldan kelgancha yaxshilik qilish kerak bu. Alloh subhanahu taologa ibodat qilishdan keyingi o'rinda turadi. Oyatlarda va qodo robbuka la ta'budu illa iyya va bil validayni ihsana. Alloh subhanahu taolo o'zigagina ibodat qilishni buyurdi deb, orqasidan ota-onaga yaxshilik qilish deb Alloh subhanahu taoloning haqqidan keyin ota-onaning haqqi kelyapti. Shunday bo'lgandan keyin inson hayotida ham qo'ldan kelgan yaxshilikni qilish kerak, vafotidan keyin ham ota-onaga yaxshilik qilish to'xtamaydi. Ya'ni ota-onaning vafoti bilan farzandning ota-onaga yaxshiligi to'xtamaydi, to o'zini vafot etmagunicha. Ya'ni o'zi tirik ekan, ota-onaga yaxshilik qilish eshigi ochiq. Ya'ni ota-ona vafot etishi bilan bo'ldi yaxshilik qilish to'xtadi degani emas, eshik yopildi degani emas. Modomiki o'zi tirik ekan inson, ota-onasiga yaxshilik qilish eshigi haligacha ochiq, fursat bor. Inson qo'ldan kelgan yaxshilikni qilish kerak bo'ladi. Ayniqsa shu vafot etgandan keyingi yaxshilik ota-ona uchun bu muhimroq va o'zi uchun ham foydaliroq. Dunyoda ota-onaga yaxshilik qilayotgan bo'lsa, gohida odamlar nima deydi? Ota-onasi qaramabdi deydi deb, masalan, jamiyat bir yomon ko'z bilan qaramasligi uchun qilayotgan bo'lishi mumkin, yoki odamlar maqtashligi uchun qilayotgan bo'lishi mumkindir. Xolis emasdir, lekin o'limidan keyin ham yaxshilik qilib yursa, bu xolisligiga dalil bo'ladi farzand qilayotgan ishida. Ikkinchidan, o'lgandan keyin ota-ona farzandi yaxshiligiga o'ta muhtoj bo'lgan payt bo'ladi. Dunyoda o'zini o'zi eplab narsa qilish mumkin. Mabodo qaramay qo'ysa ham ota-onaga kunni ko'rib ketish mumkin masalan. Lekin oxiratda ayni qabr zulmatda yotgan paytda ayni shu farzandini yaxshiligiga juda ham muhtoj bo'lib turgan payt bo'ladi. Bu yaxshilik qilib ko'paytirishni imkoni yo'q bo'lgan bir holatda o'tirgan bo'ladi.
ularga eng katta ehtiyoj o'sha paytda bo'ladi, farzandini yaxshiligiga. Xo'p, endi bu nimalar qilsa bo'ladi ota-ona vafot etgandan keyin? Bu haqda hadis kelgan. Abu Usayd Malik ibn Rabi'a Sa'idi radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Aytadilarki, جاءه رجل من بني سلمة فقال يا رسول الله هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما بز رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور الله أترغان دك بنو سلمة لك بر كش كيلب إيه الله نين رسول أطانم أفات إتشكان دن كين هم أولارك يخشي لكن دام إترش ممكن مدب سوريد عين أزمان سوال دك إيجان سوالنا رسول الله تن سوريد لر شند رسول الله صلى الله عليه وسلم يتدلر كي فقال نعم الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ وعدي أحدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما dedilar. Beshta narsani aytadilar. Ha, ya'ni o'limidan keyin ham yaxshilik qilishing mumkin deb turib, birinchisi ularning haqlariga duo qilishing dedi. Demak, as-salatu alayhima. Bittagi as-salatu alayhimadan ularning haqlariga duo qilishing dedi. Demak, bu birinchisi. Wal istighfaru lahumo ularning haqqiga istighfor aytish, bu ikkinchisi. Uchinchisi infadu ahdihima degani ularni vasiyatlarini bajarish. vasiyatlar qilib ketgan bo'lsa vasiyatlarini bajarish va soylatur rohim allati la tusol illa bihima to'rtinchisi tiriklarida bordi keldi qilinadigan qarindoshlar bilan aloqada bo'lish va ikromu sodiqihima beshinchisi do'stlarini hurmat qilish dunyoda kimlar bilan do'st bo'lgan bo'lsa o'shalarni hurmat qilish deb keladi imom abu davud sunanlarida rivoyat qilingan hadis demak birinchi qilinadigan amal mana shu hadisda ko'rib turgandek haqlarga duo qilish istig'for aytish ham shu duoni ichiga kirgizishimiz mumkin hadisda ham o'zi nima deb keldi inson vafot etadigan bo'lsa idamat ibn adam inqato amalu inson vafot etgandan keyin bo'ldi butun amali to'xtaydi illa min salat illo uchta amali bor doim borib turadi o'lgandan keyin ham borib turadi shulardan biri sadaqatin jariya sadaqai jariya qilgan bo'lsa orqasidan borib turadi au ilmin yuntafau bihi yoki foydalanadigan ilm qoldirib ketgan bo'lsa buni savobi borib turadi vafotidan keyin ham avvaladin solihin yad'u lahu yoki uni haqqiga duo qiladigan farzand tashlab ketgan bo'lsa demak eng katta qilinadigan ishlardan biri duo hatto ba'zilar ayni shu duo ijobat bo'ladigan o'rinlarda o'ziga yoki boshqasiga duo qilishdan oldin albatta ota onasini eslab o'tib ketgan ota onasini eslab duo qiladigan kishilar bor masalan ijobat bo'ladigan vaqtlarni poylab nima qilish kerak qancha o'sha farzandlarni duolari bilan qabr torligida yotgan zulmatida yotgan ota onalarni qabrlari masalan keng bo'lib nurlanishiga sabab bo'ladi shu farzandni qilayotgan duosi robbirhamhuma kama robbayani sog'ira ey robbim ularni rahm qilgin xuddi yoshligimda menga rahm ko'rsatishgandek ularni rahm qilgin deb masalan duo qilishlari bilan albatta u qabrda eng muhtoj bo'lgan holatda bo'ladi demak qilinadigan amallardan biri duo ularni haqqi istig'for aytish hadisda kelgandek va infadu ahdihima vasiyat qilib ketgan bo'lsa vasiyatlarni bajarish bolam mana ishni qilib qo'ygan mendan keyin singillaringga qaragin ulardan xabar olib turgin deb ketgan bo'lsa masalan vasiyat qilib ketgan bo'lsa vasiyatlarni qilish kerak modomiki nima bo'lmasa qilayotgan vasiyati shariatga xilof bo'lmasa albatta ammo shariatga xilof vasiyat qilib mendan keyin qabrimga maqbara qurgin deb ketgan bo'lsa masalan bu qabrga maqbara qurish yoki bir tosh qo'yish va hokazo bu narsalardan shariatda qaytarilgan shariatda qaytarilgan narsalar qilinmaydi otasi vasiyat qilib ketgan bo'lsa ham u olloh va rasuliga masiyat bo'ladigan ishda ota onaga itoat qilinmaydi demak vasiyatlar qilib ketgan bo'lsa bajarish bu ham ayni ota onaga yaxshilik qilish kiradi vafot etgandan keyin qilinadigan yaxshiliklardan ho'p qarindoshlarini nima qilish silay rahmni uzmaslik tiriklik paytlarida bordi keldi qiladigan qarindoshlar shu aka ukasinikiga va hokazo borib kelib yurgan bo'lsa demak farzand amakilarnikiga borib bordi keldini to'xtatmasligi va hokazo mana keyingi amal do'stlarini borib ziyorat qilib ularni bir ishlari bo'lsa qarashib boshqa qilib yordamlashishi ehtiyoj bo'lgan paytda mana bularni hammasi ota onaga yaxshilik qilish nimaga chunki bu qarindosh urug'ida borib ziyorat qilib tursa otalarini do'stlarini borib masalan ziyorat qilib turadigan bo'lsa falonchi do'stimiz rahmatlikdi nimasi edi farzandi edi deb turmasdan eslab duo qilishadi demak farzand bunga sababchi bo'lib qoladi yaqinlariga aytganimizdek do'stlariga yaxshilik qiladigan bo'lsa ular keyin do'stini eslab uni haqqiga istig'for aytib duo qilishlariga bu farzand sababchi bo'lib qoladi mana bu hadisda kelgan ba'zi amallar endi masalan sadaqa jariya qilish mumkin sadaqa jariya mana muhtoj bo'lgan diyorlarda quduq qazitib qo'ysa eng katta savoblardan masalan imkon bo'lsa ota onasi nomidan o'tib ketgan ota onasi nomidan quduq qazitib qo'ysin to o'sha suvdan foydalanar ekan savob borib turadi boshqa paytlarda ham masalan sadaqa qilmoqchi bo'lsa
yoki bir ota onasini eslab o'ziga taom sotib olsa, birovga ham sotib olib masalan bir muhtojga olib borib bersa va hokazo, shu ota onamga savobi borsin degan niyatda qilsa buni, shularni hammasi boradi o'limidan keyin. Yoki yana bittasi masalan haj umra qilishi mumkin, o'tib ketgan bo'lsa nafl ota onasi nomidan haj qilishi yoki badal haj qilishi va hokazo, o'ziga qilib bo'lgan bo'lsa farz hajni, farz bo'lgan masalan umrani, vojib bo'lgan umrani o'zidan qilib olgan bo'lsa ota onasi nomidan qilishlari, bu ham shu ota ona orqasidan qilinadigan amallardan. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, yosh bolalarga yo'taldan dori sifatida ko'knorining yog'ini ichirish joizmi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu vassalatu vassalamu ala man la nabiyya ba'dih, amma ba'd. Davo sifatida ko'knoridan foydalanish joiz emas. Ma'lumki, ko'knori mas'h qiladigan o'simlik ekanligi hammaga ma'lum. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda nima deganlar? Kullu muskirin xamrun. Har qanday mast qiluvchi narsa xamirdir. Va kullu xamrin harom, va har qanday xamir haromdir deganlar. Demak, mast qilar ekan bu harom hisoblanadi. Boshqa bir hadislarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Alloh subhanahu taolo harom qilgan narsani ummatimning dardiga nima shifo qilmagan deyilgan. Ya'ni hech qachon harom narsa shifo bo'lmaydi. Uni shifo sifatida qo'llanish joiz bo'lmaydi. O'sha kam miqdorda masbumaydigan miqdorda qo'llaniladi deyilsa ham joiz emas. Chunki boshqa hadisda ma askaro kathiruhu fa qaliluhu harom deyilgan. Qaysi narsani ko'p emas qilsa, uni ozi ham haromdir deyilgan. Odam kishini ko'pini iste'mol qilsa mas bo'ladimi? Uni ozini iste'mol qilish ham harom bo'ladi. Shuning uchun alhamdulillah shamollashga boshqa muboh bo'lgan dorilar ko'p. O'shalardan foydalanish kerak bo'ladi. Buni ishlatish joiz emas. Xoh bu davolanish maqsadida bo'lsin, xoh ba'zilar masalan shu ko'knorni yog'ini sochiga surtib foydalansak bo'lamiz deydi ayollar va hokazo. Mana bu mutlaqo boshqa maqsadda ham ishlatib bo'lmaydi. Mas bo'lgan narsani surtib tanasiga yoki davolanish maqsadida ichish va hokazo, bular hammasi harom hisoblanadi. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, men chet el fuqarosi bo'lgan ayolga uylanganman. Rossiya davlatida yangi tug'ilgan bolalarga davlat ma'lum miqdorda pul beradi. Bu holat ko'plab Yevropa davlatlarida ham mavjud. Shu pullarni olish musulmon kishiga halol bo'ladimi? Bismillah, alhamdulillah, vahdahu vassalatu vassalamu ala man la nabiyya ba'dih, amma ba'd. Kofirlarni bergan hadiyalarini, sovg'alarini qabul qilish masalasi aslida biron bir o'zlariga moyil qilish, o'z diniga jalb qilish maqsadida bo'lmasa, asli joiz. Ibrohim alayhissalom qissasi hammamizga ma'lum. O'sha Misrga hijrat qilib borganda Sara onamizni o'sha joy, o'sha Misrni podshohi o'sha vaqt olib ketib, yomonlik niyatda olib ketgan paytda, keyin oxiri Alloh subhanahu taolo o'zi saqlab qo'l cho'zgan paytda qo'li cho'zgan joyda qotib qolib va hokazo. Qissa mashhur. Shunda oxiri menga inson emas, bu shaytonni olib kelibsizlar-ku. Yo'qotinglar buni deb, xullas qaytadan Ibrohim alayhissalomni oldiga yuborayotgan paytda Hojir onamizni qo'shib berib yuboradi. Demak, hozir kofirdan nima bo'lyapti? Mo'minga bir hadya sifatida Hojir onamizni qo'shib berilyapti, shuni keyin qabul qilinyapti. To'g'ri, bu oldingilarni shariati bo'lgan bilan bizni shariatimizda ham shunga dalolat qiladigan nimalar kelgan. Ya'ni Nabiy sallallohu alayhi vasallamga muqovqis masalan sovg'alar yuborganda qabul qilganlar. U qachon bo'lmaydi? Agar shu musulmonlarga nimadir berib, sovg'alar, narsalar berib o'zlariga diniga moyil qilish maqsadida bo'lsa, mana shunaqa holatlarda joiz emas. Endi bu yerda hozir ko'rinib turibdi. Ayni o'sha ayolim o'sha kufr davlatining fuqarosi bo'lganligi uchun bu hamma fuqarolarga bir xil ravishda bola tug'ilsa yordam sifatida beriladigan mablag' bo'lgandan keyin uni olishda inshaalloh muammo yo'q. Bu ayni bu dinga o'ziga moyil qilish uchun berilyapti deb qaralmaydi. Musulmonlarni o'ziga deb berilmayapti. Demak, shu fuqarolarni hammasiga deb atalib berilayotgan bo'lsa, undan olib foydalanishda zarar yo'q. Allohu alam. Navbatdagi savol. Ustoz, zamonaviy to'lov uslublarida pul ikki turga bo'linib qoldi. Naqd pul va naqdsiz pul. Bez nalichni non-cash money. Naqd pul kishining qo'lida mavjud bo'lgan jismoniy pul. Naqdsiz shakldagi pul esa bank hisob varaqlarida va jismoniy shaxslarning bank kartalarida saqlanadigan mablag'dir. So'nggi paytlarda bu ikki pulning qiymati, agarchi bir jinsda bo'lsa ham, bir-biriga to'g'ri kelmay qoldi. Natijada naqdsiz pulni naqd pulga orada tafovut bilan almashtirish keng tarqadi. Aytaylik, kartada naqdsiz 100 ming so'm bo'lsa, bu pulni bank yoki jismoniy shaxslar 95 ming so'm naqd almashtirib beradi.
Bu kabi muomalalarning hukmi haqida tushuncha bersangiz. Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu salam ala mullah nabiyya ba'da, amma ba'd. Xo'p, naqd pul bilan, naqd bo'lmagan pulni, modomiki jinsi bir bo'ladigan bo'lsa, bir-biriga orada tafovut bo'lgan holatda ayirboshlash yoki almashtirish joiz emas. Agarki bozordagi narxi bir xil bo'lmasa ham, ya'ni hozir mana naqd pul bilan kartadagi pulni bozordagi qiymati bir xil emas. Mabodo naqd to'lasangiz, mayli faloncha bering. Lekin kartadan to'layman desangiz, siz 100 ming berasiz. Naqd to'layman desangiz, mayli 98 bering, 95 bering desa masalan. Aytilgandek, bozordagi odamlarning nazdidagi narxi bir xil bo'lmagan bilan, lekin ba'zi jinsi bir bo'lgandan keyin bu bitta pul birligi hisoblanadi. Kartadagi pul bo'lsin, naqd pul bo'lsin, bitta pul birligi hisoblanadi. Bu bozorda buni narxida tafovuti bor bo'lishi, ularning jinsi boshqa-boshqa degan narsa kelib chiqmaydi. Jinsi boshqa-boshqa narsa ekan degan narsa kelib chiqmaydi. Ya'ni buni misoli xurmoni olaylik. Xurmoni yaxshi, qimmat, sifatli bo'lganlari bor, arzon, sifatsiz bo'lgan arzonlari bor. Xo'p, bozorda narxi buni farq bor-ku, deb bir-biriga almashtirganda 2 kiloga 1 kilo almashtirsa bo'ladi deyilmaydi-da. Chunki bu ham xurmo, bu ham xurmo. Odam jinsi bittami, ikkalasi ham xurmomi, uni mabodo xurmoga xurmo almashtirmoqchi bo'lsa, shariatda kelgandek, o'sha Ubadat ibn Somit roziyallohu anhu hadislarida kelgandek, uni tengmi teng qo'lma qo'l qilish kerak, almashtirmasa riboga tushib qoladi. Shu ikkita shartga, tengmi tenglik yoki qo'lma qo'llik shartiga rioya qilmasa riboga tushib qoladi. Hadisda ham nima deb keldi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga sahobalardan biri Xaybardan yaxshi-yaxshi sifatli xurmolarni olib kelganlardan nima dedilar? Kullu tamri Xaybar hakada. Xaybardagi xurmolarning hammasi shunaqa sifatli xurmomi deganda, la ya Rasululloh, yo'q ya Rasululloh, biz ikkita sifatsiz soga bir so sifatli xurmoni almashtirib olamiz. Ya'ni ikki soga bir so almashtirib, faqat saralarini terib olib kelamiz deganlarda, avvi aynur riba dedilar. Bu aynur riba ku dedilar. Ruddah dedi, uni qaytar dedilar. Bu savdoni botil ekanligiga dalil, riba aralashgan savdoni botilligiga dalil, uni qaytar dedilar. Endi yo'l nima, mahraj nima? Bi iljam abid darohim mashtari bihi janiban. Sifatli xurmo kerak bo'lsa, o'sha sifatsizini pulga sotgan. Keyin puliga sifatli bo'lgan xurmodan olgin dedilar. Bu nima uchun keltiryapmiz? Qarang, sifatli xurmo bilan sifatsiz xurmoni bozorda narxda farqi bor. Shunday bo'lishiga qaramasdan bir-biriga almashtirmoqchi bo'lsa, teng almashtirsin, deyapti. Endi orada riba kirmasin desa, sifatsiz xurmoni pulga sotib, masalan 2 kilo xurmosini sotsin-da, pulini olib, keyin o'sha 2 kiloni nimasiga 1 kilo sifatlisini olsin puliga, deyilyapti. Xuddi shunday oltinlarda ham, ishlatilgan oltin bilan ishlatilmagan yangi oltin bo'lsa, masalan, u tengma-teng hech kim almashtirmaydi. G'oliban almashtirmaydi 10 gramga 10 gram. Endi uni eskiroq bo'lganligi uchun 12 gram berib, bu yangisidan 10 gram oladigan bo'lsa, 8 gram oladigan bo'lsa, bu ayni riba bo'ladi. Bozorda buni narxi bor-ku, bir xil emas-ku desa, bir xil bo'lmasa ham. Bu ishlatilgan, bu ishlatilmagan, masalan, shu bir xil bo'lmasa ham, bu jinsi bitta deyiladi. Bu ham oltin, bu ham oltinmi? Shariat nima? Shart qilgan shart topilmasa, qo'lma-qo'llik tengma-tenglik topilmasa, riboga tushadi. Bu pul ham xuddi shunday. Kartadagi pul nima-yu? Naqd pul nima? Modomki so'm, ikkalasi ham dollar, ikkalasi ham so'm, masalan, pul birligi bir xil bo'lsa, endi nima bo'ladi? Bir-biriga almashtirganda tengma-teng qo'lma-qo'l bo'lish kerak. Uni naqd pul, masalan, o'sha ayni shu narsani o'ziga bir rizq manbai qilib olib turib, shu narsani kasb qilib olib, kartadagi pullarni olib, naqd pul berib almashtirish joiz bo'lmaydi bu. Shunaqa holatlarda xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, nimani o'zgartirsin? Pul birligini o'zgartirsin. Bitta yechim bu. Masalan deylik, o'sha kartadagi pulga, masalan, 100 ming pul o'tkazmoqchi bo'lsa, o'sha 98 ming yoki 97 ming naqd pulga to'g'ri keladigan dollarni olib almashtirsa bo'ladi masalan. Dollarda kelishib, o'sha 98 ming bo'ladigan dollar qancha bo'ladi? Dollar bilan so'mning orasida tengma-tenglik shart emas, uni xohlaganda kelishib sotaveradi. Shuning uchun o'zini qo'ymoqchi bo'lgan foydasini oradagi tafovutni o'sha dollarga chaqib turib, dollarga almashtirsa muammo yo'q. Muammo yo'q. O'sha 100 mingni olib, o'rniga 98 berayotgan bo'lsa, shu 98 ni bermasin-da, 98 ming so'mda bermasin, balki dollarda bersin masalan. Yoki tovar bilan bersin. Tovar bilan bersa ham muammo yo'q. Masalan, bir kishi sotyapti, naqd bersangiz 95 ga beraman deyapti, kartadan to'layman desa 100 ga beraman deyapti. Muammo yo'q. Bu joiz.
tovarni o'zini, chunki bu tovar sotyapti. Tovar sotayotgan paytda naqd oladimi, kartadan to'lab oladimi, undan qat'iy nazar orada ikki xil narx aytib turishida muammo yo'q. Demak, aytganimizdek, bu biri kartada naqd pul, biri naqd bo'lmagan pul deyishi bu jinsi boshqa-boshqa degani emas. Jinsi bitta. Xuddi masalan, hozir qog'oz pullar bor, tanga pullar bor. Masalan, hozir bitta ham chaqa pullar bor. Lira masalan, Turkiyada keyin mayda-mayda chaqa pullar bor, tanga pullar. Bo'lmaydi, bu tanga-ku, jinsi boshqa-ku bu, temirdan bu. Masalan, misdan, temirdan, bu qog'ozdan. Buni jinsi boshqa-boshqa, bu ham lira, bu ham lira bo'lgan bilan jinsi boshqa-boshqa deb 10 liraga 9 lira almashtiraman desa, bu aynirbo bo'ladi baribir. Bu temir, bu qog'oz-ku demaysiz, siz bu ham lira, bu ham lira. Xuddi shunday kartadagi pul bilan ham naqd pul, bu pul baribir. Hisobdagi pul bilan aytganimizdek naqd pul jinsi bitta bo'lgandan keyin bitta hisoblanadi. Uni bir-biriga almashtirganda tengma-tenglik, qo'lma-qo'llik shartga rioya qilish kerak, aks holda ro'yobga tushib qoladi, Allohu a'lam. Navbatdagi savol. Ustoz, Islom dinida yo'q bo'lgan bayram kunlarida korxonalar ishchilariga dam olish berib yuboradi. Ammo shu kunlari ham ishda davom etadigan xodimlarga dam olish kunlari ishlagani sababli qo'shimcha ish haqqi taklif etiladi. Bu pulni olish halol sanaladimi? Bismillah, alhamdulillah, vahda, salatu salamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bu holatda ish haqqi olishda muammo yo'q. Ya'ni hozir savolda kofirlarni bayram kuni masalan dam olish bergan bo'lsa, kimdir dam olmasdan ishida davom etsa, shu ish haqqi sifatida unga ortiqroq mablag' berilsa, ishlagani uchun, o'sha dam olinadigan kun ham ishlagani uchun mablag' beriladigan bo'lsa, u o'zini ishlagani uchun olyapti. Uni bayramga aloqasi yo'q. Qaytaga bu o'sha kofirlar bayramiga ishtirok etmasdan o'sha kunda ishlab ishlashi va shuni o'sha ishini evaziga bir haq olishda hech qanaqa muammo yo'q. Allohu alam. Ustoz, bugungi savollarimiz yakuniga yetdi. Alloh taolo umringizni solih amallar ustida uzoq qilsin. Allohumma amin. Xo'p, shu bilan mana bu majlisimizga yakun yasaymiz. Alloh subhanahu taolodan hammamizga shu majlisimizni manfaatli qilishini so'rab qolamiz. Subhanakallohumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.